بسم الله الرحمن الرحيم. هذه بو دیگه، هذه مدرسه بو مدرسه. خب بو یرده منه مدرسانین رسم ترگنه چون مدرسه دیلده. پس ده هذه بو سیگرنه رسم ترگنه چون بس سیگرنه ایتمز. تپده یعنی اولگی درسر ده لغتلارن یخشلب یادلب آلگن بولسک بو درس بزگی قیم مز. شنین چون منه سببنه بلدینگیز darslarni qisqa qisqa berdik. Har bir lug'atni mustahkam yodlab olish kerak. Shu darajada yodlash kerakki, sigirni ko'rganda o'zbek tilida shundoq ko'rasiz, darrov sigir deysiz. Arab tilida ham xuddi shunday. Shundoq ko'rdingiz, shundoq lug'atini aytishingiz kerak. Tezlik bilan. Hazihi baqaratun. Bu sigir. Baqaratun sigir. Qanday yozilishini avvalgi darsga qarab yozib olasiz, agar yodingizdan chiqsa. Demak, bu yerda mana ham buni ishlatamiz, ham mashinaning lug'atini yozamiz. Haza sayyaratun, to'g'rimi? Sayyaratunga hazani ishlatishim to'g'rimi? Xato, chunki sayyaratunning oxirida mana bunday toy marbuta bor. Demak, hazihi sayyaratun qilamiz. Bu mashina. Buni yozamiz, yoniga esa tarjimasini yozamiz. Hazihi zahratun, bu gul. Zahratun muannas, hazihini ham muannas keltirdik. Bu qoshiq. Arab tilida nima edi qoshiq? Eslab olaylik. Mil'aqatun. To'g'rimi? Uni ham oxirida toy marbutasi bor, u muannas. Demak, bu qoshiq demoqchi bo'lsak, hazani ishlatamizmi? Hazihini ishlatamizmi? Hazihini ishlatamiz. Hazihi mil'aqatun qilib yozamiz, yoniga tarjimasi bu qoshiq bo'ladi. Velosiped nima edi? Darrojatuna r-dan keyingi o-ni cho'zamiz, alif qo'yamiz. Darrojatun. Hazihi darrojatun. Bu velosiped deymiz. Bu ham muannas. Shuning uchun hazihi deymiz. Bu dazmol. Mikvatun. Mikvatun. Oxirida toy marbutasi bor. Buni ham hazihi, hazihini ishlatamiz. Hazihi mikvatun. Bu dazmol. Dazmol. Yoniga tarjimani yozamiz. Deraza nima edi? Nafizatun. Nafizatun muannas bo'lgani uchun hazihi qilamiz. Hazihi bu nafizatun derazadir. Hop. Muzlatgich. Muzlatgich nima edi? Sallajatun. Demak, sallajatun oxirida toy marbuta bo'lgani uchun biz hazihini ishlatamiz. Hazihi sallajatun, bu muzlatgich bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat.